To'yda gaz kesib qolibdi. Xayr ketadi, pul bergan. Bilmadim. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Shuhrat aka. Kim keldi? Qani? Ha. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, bormisiz? Zo'rmisiz? Yaxshimisiz? Ishlar yaxshimi, zo'rmisiz? Oling. Mayli. Ishlar yaxshimi? Ishlardan oling. Mayli, yeymiz. Mana bulardan oling. Yeymiz. O'zi yaxshimi? Yaxshi. Tanimadingiz, ha? Yo'q. Ha, tanimay shunda. Ey, o'zbegim. Video studiya. Video chekar. Qochib ketishdi. Yo'q, hali diskit bo'ldimi? Qayerda bular pulni berganingiz yo'q? Ha, beramiz. Qachon berasiz? Beramiz. Diskit tayyor Ha, bugun beramiz. Bugun beramiz. Bugun Bo'ldi. Ey, chiqaring. Bo'ldi, bugun beramiz. Ha, chiqaring. Beramiz aka, bo'ldi. Yo'q, oldingizdan ketmang, men shu ko'rib turaman. Men telefonni olib qo'yamiz. Telefonni olib Telefon qo'yib bering. To'ydan keyin berasiz. O'zi arzining o'zi puli. Ha. Pulim ber, Bo'ldi. Bo'ldi. Emas. Bu videochilar ham badgo'rda oladi shu pulini bo'lsa. Hali diska taxlamagan bo'lsa.